Assalamualaikum kanalıma yaxşımı. Men bugün öydə nan qılmaqçı. Şunun üçün mənim usulumla sizlər bilan ortaqlaşqım gəldi. Bununda mən 3 stakan, yəni su stakanda un kullandım. Un işlətdim yəni. Bununla mən bu köygünə kiçikkinə muvafiq miqdarda tuz, xəmir duruş bir qoşuq. Bunu qoydum. Andan keyin bununla mən yenə bir qoşuq ətrafında mana bir qoşuq şeker qoydum. Andan keyin çirilgan maydın azroq qo'ydim. Andan keyin isitib olgan sütni qo'yaman. Andan keyin men qo'l ko'ymagidek holatda ilman suda xamirimni yoğurib olaman. Mana xamirimizni yoğurib bo'ldik. Endi biz buni yog'ib tindirimiz o'ligicha, ko'pkicha. O'qish bo'lganlikda men piyozni, bir tal piyozni adalab, ushaq to'g'rib olaman. Men piyozni yaxshi ko'rmaganligim uchun yarmini piyozliq, yarmini sadece kunduz, ya'ni susamliqlam qilaman. Sonra buning ustini yog'ib, bo'ldirib bo'lguncha men piyozlarimni adalab, to'g'rab tayyor qilib olaman. Endi xamirimiz mana bu holatda bo'ldi. Men bayam xamir yoğurup eşip qalgan mana bu suyumdan bir qaçıq azroq tökdüm. Bununla bir qo'shiq atrofida azroq, ya'ni qanchalik bo'lsa bo'ldi, o'zinglarni suda tökdüm. Suda tökib, toz aralashtirib, mashina bilan qo'limni nemdeb turib, xamirimni yana qayta bir qator ishlab, ya'ni 20 minut tindirme. Mana buni nemdeb bo'ldik suda bilan. Endi buni 20 minut atrofida yana tindirme. Xamirimiz bo'ldi. Biz buni elib, kesib, o'zimiz cho'nqishlikni bilgan holatda buni zo'rliq qilib nan holatiga kelamiz. Nanning shakliga. Mana qarang, xamirimiz bo'ldi. Biz hozir buni yumaloq holatda zo'rliq qilib tindirib, nanning shakliga kelib olamiz. Bundan men 6 tal nanni qildim. Buning ustini yog'ib, men tindiraman biroz. Mana xamirim tindi. Endi buni men nan shakliga kelaman. Nan shakliga kelib olamiz. Nan shakliga kelib oldik. Endi men bu tikish yordamim bilan nanni tikib olaman. Hammasidan shunda agar tikish olmasa chatal qilsam ham bo'ladi. Menda tikish bo'lganligi uchun men tikish ishlatdim. O'zinglar chatal ishlatsam ham bo'ladi. Nanlarni men tikishlab bo'ldim. Ko'rganinglardek, endi buningga piyoz suykayman. Dedimga men piyozlik yaxshi ko'rmayman. Shunga yarmini piyozlik, yarmini sadece kunduz bilan qilaman. Piyozni surkib oldim. Endi tepsiga mana oq kunjut, qora kunjut ayirlashmamni to'kaman. Buni men sadece kunjut bilan qilaman. Endi men oxirida bu sütümni mushu nimaga cho'mirab turib surkib etdim hammasiga asosdan. Mana hammasining yuziga surkab bo'ldim. Endi buni önceden isitilmiş, yani oldin qizitib olgan 220 graduslik fırınga beraman. Birinde 30 minut pishiraman. Mana 220 gradusda yarım saat pishirgan bu piyozsiz nonlarimiz pishib chiqdi. Juda yumshoq, turuk. Hozir men sizlarga o'chib ko'ksitib beraman. Bu kunjutlikni bu piyozlik ishkirish pishib bo'ldi, o'chib ko'ksitib qo'yay sizlarga. Mana bu qadar yeyishlik yumshoq, buni ko'ksitib qo'yay. Mana o'sha holatda shunchalik yumshoq nenimiz tayyor bo'ldi. Cho'qim sinab biqinglar. Mana shunchalik yeyishlik